Men yoshligimdan o'zimni foydam uchun yomon хитрый bola bo'lgan ekanman deb o'ylayman. Mendaqa хитрый lar bo'lgandiru, qayerdan bilib olding desanglar, hali kichkinaligimizda to'yda osh solib beradi-yu, bilsanglar. Ovqat soldirib yeydi kichkina bolalar. Hali повар o'zizgaligini bilib olsa, "A, bu mayda miqqa bo'laveradi" deb turib, 1,5 qoshiqmikin osh solib beradi-da, to'g'risi. Hali go'shti ham bo'lmaydi haligini. G'ash kelib qolsa, mastavani guruchini o'ynatib yuboraman, to'g'ri, ashuni o'zini berib yuboraman, ukam mana kashanib tur deb. Men o'ta хитрый manu, kichkina bo'lsam ham хитрый man. Повар tog'ani korrupsionerligini bilaman-u, сразу bitta tovoqni olib borardim. "Повар tog'a, Hoji dadaga osh solib berasiz ekan, olib chiqib beraman ekan" derdim. Hoji dadalar o'zinglar bir yer yuzida hamma joyda uchtadan Hoji dada bor. Hoji dada o Abdulla Qodiriy deyish gunoh bo'lgan paytlari ham yashagan ular. Buni buyog'iga ham дальше yashaydi. Yomon solib beradi haligi osh, haligi. Quda taraf kelibdi deb keladigan opaga ham unaqa osh solib bermaydi, ishonasizlarmi? Haligi oshdan guruchini istaysizlar, guruchini. "U Hoji dadaga ekanmi?" deb turib sira sho'rvani go'shini ham bosib yuboraman, tavba qildim. Yomon maza qilib yeganman osh.